Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan ajoyib uslubda sousli baliq tayyorlaymiz. Bu taomimizga kerakli bo'ladigan masalliqlar albatta baliq, un, tuz, murch, yog' hamda sousimizga kerakli bo'ladigan masalliqlar tomat, bir dona piyoz, kashnich, 3-4 dona chesnok kerak bo'ladi. Ishimizni baliqimizni tozalab olishdan boshlaymiz. Mana balığımızı tozalab aldık. Endi qiltinog'idan lahmini ajratib olamiz. Mana azizlar, file qismini ajratib oldik. Mana bu qismini tashlab yubormaymiz, chunki bundan juda ajoyib sho'rva chiqadi. Qani endi fileyimizni yuqa qismlarini kesib olamiz. Mana bu qismini kesib olamiz. Mana bu qismi bizga kerak bo'lmaydi. Ha, olib qo'yamiz buni. Mana balig'imiz sal kattaroq bo'lgani uchun bunu ortasından bo'lib olamiz. Yaxshilab pishish uchun. Va kvadrat shaklida terisiga yetib bormaydigan qilib kesib olamiz. Mana terisiga yetib bormasdan kesib olamiz. Mana balig'imizni kesib oldik. Endi tuz, murch sepib, unga yaxshilab bulg'ab olamiz. Mana tuz va murch sepib oldik. Endi unga yaxshilab qorib olamiz. Mana balig'imizni unlab oldik. Endi sousni masalliqlarini to'g'rab olamiz. Bismillah. Shu o'rinda sizlarga bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Baliq ovi hamda sayohatga qiziqadiganlar bo'lsa, ham yurtimiz hozirda Finlandiyada yashayotgan Nodir akani kanallariga tavsiya qilamiz. Bu reklama emas, shunchaki xolis tavsiya. Silkasi opisaniyada qoldiramiz. Qani ketdik so'z qo'rgan. Hozir mana baliqimizni qozonini yoqib qo'yamiz, yoq qo'yib. Sousimizni qovurib olganimizcha qizib turadi. Mana qozonimizni yoqib oldik. Endi yog'imizni quyib qo'yamiz. Sousimizni qovurganimizcha qizib turadi. Mana sousimizni qovurishni boshlaymiz. Ozgina yog' quyib olamiz tovaga.
Mana yog'imiz qizib qoldi. Endi piyozni solib qovurib olamiz. Mana piyozimizni biroz qovurib oldik. Endi tomatni solamiz. Mana tomatni ko'p qovurib yormaymiz. Endi suv solib olamiz. Ana endi tuz, murch hamda ko'katini solib olamiz. Mana hozir qaynab chiqqandan keyin biroz pasaytirib qo'yamiz. Balig'imizni qovurib olganimizcha juda ham ajoyib ta'mga ega bo'lib turadi. Mana bu qozonimizda yog'imiz qizib qoldi. Olovni biroz pasaytiramiz va balig'imizni qovurib olamiz. Mana balig'imizni sovib oldik. Kalla qismini alohida qovurib olamiz. Bu balig'imiz 8-10 daqiqa qovuriladi. Mana balig'imizni ikkinchi tomonini ag'darib olamiz. Mana oradan 10 daqiqa o'tdi. Balig'imiz mana yaxshilab qizarib pishib oldi. Endi ko'tarib olamiz. Mana balig'imizning kalla qismi ham tayyor bo'ldi. Uni endi laganga solib, ustidan sousimizni quyib olamiz. Mana qardoshlar, baliqli taomimiz tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring.